Mana musobaqa o'tkazganlarga Dehqonchilikda katta futbol boshlandi. Veteranlar 1996'lar bilan o'ynayapti. Bugün 8-chi mart kuni mana Balashida. Tribuna to'ldir. Hammas shu yerda. Uchirbek ham to'pni oshirdi. Luti, vay Luti. Oyun bol yaptı. Veteranlar tüzük. Tüzük tüzük veteranlar. Yaxşı. Nargilarlar ama nasıl oynuyor? Video qilyapsizmi yana o'tirib olib? Ha, nima qilaman endi? Omachik, ke desam telefon qilasan, desa efir qilyapti deb sen qilib oldingda, seni izlab yuribman mana qarab, yaxshi kelib qolding. Nima bo'ldi? Bo'lmayapti-da. Hmm? Yana sal chiqdim. Pulmi? Ha, boya top qo'ysam tayyor atchas qilardingu. Ha, desam endi. Kim? Молодец, Абрар ака. Кем у? Кем у? Азиз, эй.